Rosa eshiginglarni maqtayapsizlar. O'zi eshigida og'ir yuk ko'tara oladimi? Конечно. Давай tekshiramiz. Har bitta odamni tarozga chiqaramiz va bittalab eshikni ustiga chiqazamiz. Qani ko'ramiz, nechta odamni eshik ko'tara oladi. Xo'p, birinchi odam. Qani 81 kilo. Ketdi. 80 kilo. 83 kilo. 71 kilo. 69 kilo. Chiqing tez. 78 kilo. 67 kilo. 96 kilo. Ket, ket, 96 kilo. Chiqavering. Ko'taradi, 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 ko'taradi. 67 chiqyapsiz aka. Ovqat deb keldingizmi? Xo'p, 8 ta odam chiqardik ikkinchi ustiga. Endi 9-odam men bo'laman. Xo'p, qani 79 kilogramm. Ketdik, qani. Eshigimiz ustiga salkam 1 tonnaga yaqin yuk chiqardik. O'zinglar ko'rib turibsiz natijani qanaqa bo'layotganini. Akbar Rich.